Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sahobalar: "Ya Rasululloh, eng halol kasb qaysi kasb?" deb so'rashganda, Sarvari koinot: "Kishi o'z qo'li mehnati bilan qilgan amali bu eng yaxshi kasb", dedilar. Insonni o'zining iqtidori bilan, o'zining mehnati, mashaqqati bilan, ilmu hunari bilan topgan mablag'i eng yaxshi hunar, eng yaxshi halol rizq bo'ladi. Mehnat qilgan odam birovni g'iybat qilmaydi. Mehnatkash odam birovga hasad qilmaydi. Birov bir yaxshi mashina oladi, yaxshi imorat quradi, yaxshi gumonda bo'ladi, yaxshi niyati bo'ladi. Kim hasad qilyapti, kim kibrli qilyapti? O'rganinglar, sekin o'sha odamning hayotini o'rganinglar, bolaligida mehnatdan yiroq bo'lgan odamlar. Otasini, onasini bir imkoniyati bilan bugun shunaqa qilib bo'lib yurgan odamlar. Shuning uchun, azizlar, mehnatkashlik Allohga mahbub amal bu. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: "Innalloha yuhibbul mu'minal muhtarif." Alloh taolo mehnatkash, hunarli mo'minni yaxshi ko'radi.